O'zlari bo'lsin, bo'rtda. Sansu sen nima kamchiligi bor? Nima Ne gap so'z, братка? Ayt. Bilmem, siz bilasizmi? Yo'q, men biza ikkilik jarashtirdik. Sen endi gap so'zini ayt buni. Yoqdimi, yoqmadimi? Ne gap bo'lib turibdi? Bu endi gap turib o'ynadan kirib, to'p bilan to'g'rilab qo'yarsan bo'ladigan bir yetib qoldim. Oxiri uyda san xotindan qochib chiqsang, aslan joyda do'g'lanib, aslan bilan do'g'lab qochib ketaverasan. Sen ne kaçasan, ne kaçasan? Bunu ayt, bunu işittin mi? Ne gap bo'ldi bu? Ha? Bunu ilip kalka bunu açın mı kalkır bu? Ha? Açmamız mı endi bunu? Молодец, yaxshi do'stlar. Yine Xudo xolasa bugun yana bir mijozimizni eshigini keldik. Yine Xudo xolasa o'zi sal tushmagan, sal qarshi turibdi. Xizmatdamiz, Xudo xolasa, aytaverasizlar. Har xil turdagi eshiklarni o'tib berib, Xudo xolasa xalqqa xizmat etamiz. Esa hamma ishlarni omad. Bu elde taraf, arka tarafini eshikni namozini narsa ko'rsatib beramiz, bo'ladimi? Jonlar sog' bo'lsin. Asa oryandan Arka tarafa mı iş koydum? Arka taraf boshqacha bunga emas. Toza etdik. Eng qiziqarli shu, ya'ni narsada. Ha, qo'ysan pishirganda pishirib o'rabsan chaqmi sanadmi? Bo'laverasan uni aytish shart emas-ku. Dünya argısına keyif ettim ya tümçege. Shunchami? Bu içeride yemez o tümçede dünya oldu. Qani, Ya buldum dosa çıktı vay. nechik bo'ldi bu? Bu dum bir aytganda antikovniy bo'libdi lekin bu. Молодец. Ayna be bu açada gel. Ha? Ayna açada gel. Ochadi ekan, ha? Mijozni tanlagani. Yollar mı? Молодец, yana mijoz tanlagani. Bu bog' tarafi Xudo xolasa. Asa do'stlar, yana Xudo xolasa bog' tarafini eshigi bu. Oldin tarafdan ham ko'rdingizlar, nasib etsa mijozimizga kelib joylashtirib berdik. Xudo xolasa xalab oldi. Xizmatdamiz. Nasib etsa Sancho temir eshiklar jamoasi xizmatda. Buyuraverasizlar, telefon nomerlarimiz 93 773 26 07. 24 soat Xudo xolasa xizmatdamiz. Telefon qilaverasizlar. Hamma ishlarni omad, jonlar sog' bo'lsin.